Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli YouTube kuzatuvchilari, hurmatli bog'bon akalar. Mana sizlarga ozgina video reportaj qilib beraman. Mana shu ikkita agatda, Real Gala bilan Gala, oddiy galani uzunchog'i sort ulangan. Mana bunga 3 xil nok bor. Talgarka, Mauzer, limonka. Xudo xohlasa. Bu yog'i shaftoli, shunaqa ya sortlar. Olma, nok hammasidan bor. Xudo xohlasa kela olasizlar inshaalloh. Chiroyli qilib hozir mana dalani chiroyli qilib pokizaladik. Tagidagi yovvoyilarni olib chiroyli holatga olib keldik. Xudo xohlasa inshaalloh yana bir 15 kunda уже yarim metrga yetib qoladi. Imkon boricha mana shunaqa qilib chiroyli qilib harakat qilyapmiz. Kelaverasizlar xudo xohlasa. Kimga qancha kerak bo'lsa 94 106 10 47 ga murojaat qilishinglar mumkin.